Mana xalat lozimimiz rosa chiroyli, бордовый цвет da keldi lozimligi. Bu sarpaga ham bo'ladi, ML, XL razmerda keladi, kapyushonli. Keyin mana bunaqa turadi, rosa chiroyli anaqasi. Mana ML, XL razmerlari bor, бордовый cho'ntakchalari bor, tagi pirpirakchali, rosa chiroyli, kiyganda zo'r, yengi uzun, yengi uzun. Mana bunaqa pirpirakchasi bor tagida, gipr qilingan cho'ntakchasi ham bor ikki tarafida, kapyushonli lozimi, oddiy rezinkali, uzungina. Kelinglar, kutib qolamiz. Bir seriyagina kelgan bundan, ML, XL.